Salom var. Assalomu alaykum. Uzoq yaqinda ko'rib turgan aka-ukalar, opa-singillar, bonujonda ashaddiy obunachilari. Yaxshimisizlar? Safarlarda qiynalmasdan, tolmasdan yuribsizlarmi? Uzoq mana bu vaqtga to'xtardik. Albatta shu vatanda taomlarni sog'ingan insonlar uchun qisqa bo'lsa-da shu bonujon kanaliga video qilishga qaror qildim. Bu yerda hozir mana kamera o'tmaga qaratamiz obunachilar. Bu nomini aytib o'tsangiz, bu aka, bu tandir juja bu. Tandir juja. Bu tandir juja aka. Tandirning ichida sushni bo'lib pishadi. Grillga o'xshamaydi, xudo xolasa. O'ta shirin narsa. Boshqacha. Xuddi tandir qo'y go'shtiga o'xshagan holatda pishadi bu. Hozir pishgan holatini ham ko'rsatamiz. Xudo xolasa. Bundan boshqa variantlar ham bor. Qo'y go'shti, mol go'shtlarni falgaga o'rab, boshqacha yangilik qilib pishirgan holatimiz bor. Buni ham ko'rsatamiz, xudo xolasa. Mana hozir mana bunis pishyapti hozircha. Hurmatli obunachi, mana. Endi qo'yibsiz-a? Ha, mamisi bor, yana pishgani. Mana xudo xolasa pishdi bunisini, ochdi xudo xolasa. Ha, obunachi pishgan holati, uni ochyapti. Bismillahir rahmanir rahim. Bali Surxondaryodagi tandir go'shtlar dedik-ku, bu shunga o'xshaydi, tandir go'shtidan bir xil xudo xolasa. Mana obunachilar. Bizni vodiyda ham endi tandir qo'y go'shti bo'lmasa ham, tandir tovuq go'shtlari bor ekan mana. Buni sal ko'tarib ko'rsatib qo'ya olasizmi? Ko'rsatamiz. Mana obunachilar, mana. Tandir tovuq go'shtlari, gap yo'q. Bitta ziravorlarda hamma yoqdan solgan ekan omil ekan. Kunjutli tovuq nomi buni. Ha, gap yo'q. Kunjutli juda. Bu ertamana kechagacha yopasizlarmi endi buni? Gap yo'q. Erta bilan soat 6 dan boshlanadi. Mana shu hozir xudo xolasa oxirgi tandir bunisi. Aha. Kuniga 250 kilo, 300 kilo yopamiz. Xudo xolasa. Endi 250-300 kilo yopadiki, obunachilar bunga talab kuchlilik uchun 250-300 kilo yapar. İyi şirada. İyi kola verse ki obunachi da menga şunu kızıl buldu ki güzel bana Mansur Bey bilen bana Aziz Afan mehmanımız bilen bana onlar zaten yiyip gördük. Bunu yapır kısaca bir yapır bu siz yakışık olardı. Bu aki tandırda uşa kuy göçmeler, mol göçüne lahmına marlof yakılıp, çıraylı kılıp zıradar varına tüzünü salıp kosaka joylayımız 250 gram bitti kosaka, her bitti kosaka 250 gramdan joylayımız. Şu an içinde, falgani içinde bir şeydi bu. Yumuşak bulup, şunke bulup, işte ilkeler bu uzun usulüge, uzun kuvveti, uzun ısırlıge bir şeydi bunlar sanki. Kuy kuşuyan var, mol kuşuyan var ki bunlar sanki. Ağzı bana şu, tayyor halat hake can. Tayyor halat. Bana bana bunu olamız. Bana. Bu narsa o'zi issiqlik holat bo'ladi. Qish kunida sovimaydigan ovqat bu. Masalan, bir soatga duram sovimaydi. Oldiga borib qo'ysangiz, issiq turaveradi. Yo, biz arin yeb oldik hozir. Issiq yeydigan odam qish kunida mazza qilib issiqini yeydi. Yozda ham shunaqa issiq, qishda ham issiq ovqat. Ham issiqlik ovqat, ham issiq ovqat, sovimaydigan. Bitta tandirimizga nechta sig'adi endi? Bitta tandirimizga 50 ta qo'yaveramiz. 50 ta 60 tagacha qo'yiladi. İçiga qanaqa masalla solinadi endi? İçiga chesnok, piyoz, bolgariski, ora-oraga qalampir, achchiq deydiganga qalampir ham solib beramiz. Achchiqidan ham bor, shirindan ham bor. Shirindan ham bor. Ikki variyati bor. Bitta adresini ham aytavering. Bitta adresi Buvayda tumani, Yangiqo'rg'on shaharchasi. Katta banitsa yonida. Hurmatli obunachilar, o'zi joylari kichkina bo'lishiga qaramasdan mana ko'ryapsizlar, bu yerda mana nonlar ham yopib sotilar ekan. Nonlar ham issiqqina, prima tandirdan chiqib berilar ekan. Hurmatli obunachilar, bizda shu Buvayda tumanida juda yangiliklar ham ko'p ekan. Hozir mana bugun erta tugab qolganligi uchun ko'rsataman, lekin telefonida tandir somsa, daje uni kosasi bilan shunday yopilar ekan. Hozir mana kamera o'tmay qaratamanda, telefondan ko'rsatdim. Tandir somsa bu. Ana obunachilar. Bu ichidan so'z ham bormi? Yo'q, yo'q. Faqat piyoz, chesnok, bolgariski. Ana obunachilar. Endi faqat bu kunduzi bo'lar ekan, biz hozir soat O'zbekiston vaqti bilan soat 8 bo'ldi. Juda ajoyib. Endi xudo xolasa biz hozir Toshkentga ketyapmiz. Nasib bo'lsa, qaytayotib, nechidan nechagacha bo'ladi endi? Erta bilan soat 6 dan kechki 10 gacha. Yo, mana uningiz. Ha, bu narsani erta bilan soat
8'den 10 11 geçe abet kişi abet vakti geçe. Qolaversa obuna shaman nonlarni ham issiq issiq olib turlarga mana o'zimizni vatan nonlari qaynoqini. Chet yopiladi nonlar ham? Nonlar ham chet yopiladi. Nonlarimiz ham chet yopiladi. Keyin mana bunday qilib go'shtlarni obunasida ko'rsatdi. Ondan qilib tog'lay qo'yib sotishar ekan mana. Boshqa xalat bor. Mana aytgan kallar qo'yildi. Mana aytgan qo'y. Yangi mentalitet yana kimga beshmaydi. Xayrlab turing.